Kayfing oshib qopti, bor dam ol dedim. Kayfim oshgan. Men shu yerda turaman. Hech qayerga kirmayman. Bu uyda meni ham haqqim bor ekan. O, nima deyapsan a? Nimada haqqing bor ekan seni? Ey, Lazon, o'zingni bos, o'zingni bos. Qondosh opam. Buncha ko'psizlar. Xullas, qo'limda turgan fakt. Men Rustam akani o'g'liman. Onajon. Mana. Rustam akani o'g'liman. Nima? Kayfi bor. Menga qara, bor kirib yotgin. Hech qanaqasi. Nima deyapsan sen? Nonko'r. Bor yo'qol chiqib ket. Nima ish qildirgan? O'zimni uyim. Ketasan. Voy. O, bu meni uyim. Lazon. Bu uyda seni qanday haqqing bo'lsa, meni ham shunda haqqim bor. Haqqing yo'q. Hatto sendan ko'proq haqqim bor. Sen qiz bolasan, erga tegib ketgansan. Siroj, o'zingga kelib ol, bolam, nima deyapsan? Aka, hozir men buni Ey, oldirib Lazon. qo'yaman. O'zingni bos dedim senga, o'zingni bos.